O'zbekiston hukumatı trans-afg'on loyihalarini amalga oshirish evaziga Taliban boshchiligidagi Afg'oniston islomiy amirligini rasman tan olish va toliblarning yana qator shartlarini qabul qilish rejasini ko'rib chiqayotgani taxmin qilinmoqda. Bu matbuotga sizdirilgan maxfiy hujjatlardan ko'rinmoqda. Mustaqil Eltus saytida chop etilgan raqami 5275S deb belgilangan maxfiy tamg'asi bosilgan hujjatni O'zbekiston prezidenti huzuridagi xavfsizlik kengashi kotibi Viktor Mahmudov 2021-yilning 10-dekabrida imzolagan. Rasman tasdiqlanmagan, ammo ozodlikning hokimiyatdagi manbasi haqiqiyligini tasdiqlagan hujjatda toliblar tomoni O'zbekistonga 31 punktdan iborat talabnoma kiritgani aytiladi. Toliblar qo'ygan birinchi shart, Taliban Kobulda e'lon qilgan islom amirligini rasman tan olishdir. Bundan tashqari, Afg'onistonni arzon narxda elektr energiyasi bilan ta'minlash va yig'ilgan qarzlarni yengil shartlarda bosqichma-bosqich uzish imkonini berish. Afg'onistondan O'zbekistonga kiradigan tovarlar uchun import bojini bekor qilish. Tranzit yuklar uchun bojini kamaytirish. Termiz, Mozori Sharif, Kobul, Peshovar temir yo'lini tezroq qurib bitkazish. Afg'onistondan O'zbekistonga kirib keladigan avtomobillardan olinayotgan 400 dollarlik bojni umuman olib tashlash kabi talablar bor. Talablar orasida toliblar xavfsizlik kuchlariga uniforma va hatto ich kiyimlarni tikib berish ham bor. Ozodlikning hukumatdagi manbasi iddaosicha, Viktor Mahmudov kiritgan rejani o'sha zahotiyoq prezident Mirziyoyev go'yoki qabul qilgan. Manbaga ko'ra, investitsiya va tashqi savdo vaziri Sardar Umrzoqov imzolagan maktub hujjatning qabul qilingani va ijroga yuborilganini anglatadi. Bu maktub haqida ham investitsiya va tashqi savdo vazirligi, shuningdek, O'zbekiston hukumat idoralari ozodlik savollariga javob bergani yo'q. Ammo Taliban matbuot kotibi Zabihullah Mujohid ozodlik so'roviga javoban O'zbekiston hukumati bilan temir yo'l, elektr energiyasi ta'minoti borasida so'zlashuvlar borayotganini tasdiqladi. Ammo Talibanni rasman tan olish haqida maxsus so'rov kiritmaganini ta'kidladi. Ularning o'zlari O'zbekiston Turxam yo'nalishida temir yo'l quryapti hamda hamkorlik va sarmoya va'dalarini berishmoqda. Bizni tan olishlarini biz butun dunyodan so'raganmiz. Ta'kidlab aytamanki, alohida davlatdan maxsus so'ralmagan, biroq tan olinishimizda yordam berishlarini istaymiz. Biroq yaqin orada biror davlat va shu jumladan O'zbekistondan ham buni so'raganimiz yo'q. Matbuotga sizdirilgan va rasmiy Toshkent izohlamayotgan hujjatlar hamda Taliban matbuot kotibi bergan bayonot mazmuni O'zbekiston toliblar 2021-yilning avgustida Kobul nazoratini qo'lga kiritganidan beri yo'lga qo'ygan muloqot ruhiga to'g'ri keladi. Shaxsan prezident Shavkat Mirziyoyevning o'zi toliblar bilan do'stona qo'shnichilik aloqalarini o'rnatishni boshlab bergan edi. Prezident buning uchun toliblarning O'zbekiston tomonga o'q otmasligi kifoya ekanini aytgan. Afg'oniston bilan aloqalarimizda do'stlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini qo'llab-quvvatlash hamda ichki ishlariga aralashmaslik tamoyillarida sodiq qolamiz. Ushbu mamlakatda hokimiyat tranziti xalqaro huquqning umum e'tirof etilgan me'yorlarini inobatga olgan holda milliy kelishuv asosida tinchlik yo'li bilan amalga oshirilishini o'ta muhim deb hisoblaymiz. Dengizga chiqish yo'li bo'lmagan O'zbekiston hali legitim hukumat sifatida tan olinmagan. Aksincha, Kobulni qo'lga olganidan buyon Afg'oniston bo'ylab to'xtamagan ta'qiblar, qatlomlarga mas'ul ko'rilgan toliblar bilan hamkorlikdan asl maqsadi Afg'oniston orqali Pokiston va Hindiston bandargohlari, shuningdek, Fors ko'rfaziga chiqish rejasini amalga oshirish ekanini yashirmayapti. O'zbekistonning Termiz shahridan boshlanib Afg'onistonning Mozori Sharif, Kobul shaharlari orqali Pokistonning Peshovar shahriga tutashadigan Kobul yo'lagi deb ataladigan temir yo'l ochilsa, yiliga 20 million tonna yuk tashish mumkin bo'lgan logistika yo'nalishi paydo bo'lishi kutilmoqda. O'tgan yil avgustda Kobulni kuch bilan egallagan va terrorchi tashkilot sifatida dunyo davlatlarida ta'qiqlangan toliblarning hokimiyatga kelishi bilan vaziyat tamoman o'zgargan bo'lsa-da, rasmiy Toshkentning Afg'onistondagi rejalari o'zgarmadi. Bugun jamoatchilikka sizdirilgan va turli manbalar tomonidan iddao qilingan toliblar bilan hamkorlikka oid maxfiy reja va shu kunga qadar rasmiy Toshkent bergan bayonot, eng muhimi
Kobulni 2021 yil avgustda egallab olgan toliblar hokimiyati bilan hamkorlikning O'zbekiston va mintaqa uchun oqibatlari haqida suhbatlashish maqsadida studiyaga ikki tahlilchini taklif qildik. Bulardan biri afg'onistonlik jurnalist, Oyna televideniyasida ishlagan, mamlakat shimolidagi o'zbek generali Abdurashid Do'stumning sobiq matbuot kotibi bo'lgan Habib Quyosh. Yana biri Moskvadagi Carnegie markazi konsultanti, siyosiy tahlilchi Timur Umarovdir. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Demek, rasmiy Toshkent bayonotlari va jamoatchilikka sizdirilgan hujjatlar mazmuniga qaralsa, tomonlar o'zaro kelishib olgan. Demek, shu o'rinda birinchi savol, hali legitim hukumat o'laroq xalqaro hamjamiyat tomonidan tan olinmagan Talibonni tan olish evaziga ilgari surilayotgan bu loyihalar Toshkent kutgan natijani beradimi? Marhamat, birinchi Temurbek, sizdan eshitsak. Assalomu alaykum. Menimcha ushbu hujjatlardan xulosa chiqarish hali erta. Biroq hujjatdan tirgan olingan loyihani amalga oshirishda Talibon hukumatini legitim davlat deb tan olish hech qanday yordam bermaydi. Iqtisodiy ham hamkorlik haqida aytadigan bo'lsak, bu yerda eng muhim narsa shundaki, bu loyihaning kimgadir foydasi bor. Bormi yo'qmi, bundan keyin ham loyihani amalga oshirish uchun moliyaviy resurs topishning imkoni bo'ladimi? Hammasi aynan mana shunga bog'liq. Hukumatni siyosiy tomondan tan olish o'yinlari esa bu yerda muhim ahamiyatga ega emas. Ya'ni Temurbek, sizning ta'kidingizcha hozir asosiy masala Talibonni rasman hokimiyat sifatida tan olish olmaslikdan ham ko'ra ko'proq bu iqtisodiy loyihani amalga oshirish uchun moliyaviy resurslar bormi yo'qmi degan tomonga e'tibor qaratyapsiz. Ha. Lekin shu bilan birga O'zbekiston hukumatı ertami kechmi Talibonni Afg'onistondagi qonuniy kuch sifatida tan olishni niyat qilgani hech kimga sir emas. Bu haqda O'zbekistonlik diplomatlar bir necha bor ochiq aytib o'tishgan. Tushunarli. Demak, hali aytib o'tganimizdek, O'zbekiston tomoni buning evaziga toliblarga nima shart qo'ygani hozircha ochiq qolayotgan masaladir. Ya'ni bu haqda birorta hujjat maxfiy yoki ochiq hujjat haqida hozircha ozodlikda ma'lumot yo'q. Ammo bizda bir tarafdan rasmiy Toshkent berib kelayotgan bayonotlar bor. Temurbek ham ta'kidlab o'tganidek, bu demak o'sha qo'shnichilik aloqalari va shaxsan prezident Shavkat Mirziyoyev ta'kidlagandek, Afg'onistonda tinchlikning qaror topishi va O'zbekiston yillardan buyon ko'zlab kelayotgan o'sha moliyaviy loyihalarni amalga oshirish. Lekin hozir bu loyihalarning amalga oshishi uchun yagona va asosiy shart barqaror hamda ishonchli Kobul hukumatı bilan hamkorlikdir. Maxfiy yoki ochiq o'zaro so'zlashuvlari bir tomonda, ikkinchi tomondan Talibon katta shartlar evaziga berayotgan xavfsizlikni ta'minlash va'dasini bajara olish qurbiga egami yoki yo'qmi degan savoldir. Bu borada masalan taniqli tahlilchi Anvar Nazir yaqindagina mana shu hujjatlar oshkor etilgandan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda shunday fikr bildirdi. Hozir uning fikri bilan tanishamiz. Bu nimani anglatadi? Birinchidan, kompetent darajasi bugungi siyosiy idoralarning O'zbekistonda past. Bu darajada bunaqa hujjatni ko'rib men hayron qoldim. O'zbekistonning manfaatlarini oyoq osti qilish men uchun bu juda g'alati. Ikkinchidan yana bitta narsa bor. Endi Afg'onistondan bular qanaqa xabarlar oladi bilmayman. Juda ko'p xabarlar bizga ham kelib turadi. Afg'onistonda Talibon 100% nazorat qilmayapti. Ko'pgina hududlarida IShID ham, Al-Qoida ham bemalol faoliyat ko'rsatyapti. O'shaning uchun xavfsizlikni Talibon ta'minlab bera olmaydi 100% bu fakt. Ikkinchidan Talibonni ham kuchi kamayapti va borgan sari bularni siqib chiqazadigan Afg'onistonning ichida kuch paydo bo'lishi hech gap emas. Siqib chiqarsa O'zbekiston hukumatı keyin nima qiladi? Nima qilishi mumkin? O'zbekiston hukumatı o'zi ertangi kunni o'ylayaptimi? Endi temir yo'l haqida gapirsak, bu haqida Shavkat Mirziyoyev ham aytdi. Temir yo'lga O'zbekistonni o'zini pulini ketkiza olmaydi O'zbekiston. 4 milliard. Bu 4 milliard byudjetdagi bu ham bizani pulimiz, soliqchilarni puli. Albatta bizda korrupsiya bor, albatta bizda shunaqa guruhlar borki, podryadchik bo'lmoqchi, podryadchi. Borib qurib o'sha pulni olmoqchi cho'nchaga. Men ismlarini aytayman, bizani bu mashhur monopoliyani.
ularni chetga qo'yamiz. Ular doim shunaqa bo'lgan, ularni ulardan boshqa narsani kutish mumkin emas. Lekin O'zbekiston o'zining iqtisodiy manfaatlarini o'ylaydigan bo'lsa, birinchidan, bunaqa transnational xalqaro loyihaga xalqaro moliya institutlarini jalb qilinadi. Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki va hokazo. Bular ishlamaydi, tan olinmagan hukumat bilan. Sug'urta kompaniyalari xalqaro, bular ham ishlamaydi. Xo'sh, nima bo'ldi O'zbekiston qilar? O'zbekiston o'zini pulini olib bir necha milliardni yo'qotish kerakmi? Bu bilasizmi, bu yo'q narsani bor qilib o'tirish. Bizi hisobimizdan Taliban harakatini qo'llab-quvvatlash bizni deganimizda bizni soliq to'lovchilarni biz to'laymiz biz o'zimiz elektr quvvati uchun to'laymiz, issiqlik bizga yetmaydi to'laymiz. Biz ko'p narsa uchun O'zbekistonda odamlar to'laydi, hayot qimmatlashib borgan va qimmatlashib boryapti. Shuni fonida ijtimoiy ahvol shunaqa og'ir, kambag'alchilik kuchayapti O'zbekistonda. O'zbekiston Taliban harakatiga o'zini cho'nchagidan emas, bizni cho'nchagimizdan pulni olib ularga elektr arzon elektr quvvatini yetkazish, yo bo'lmasa kechirasiz, mana politsiyasini ta'minlab berish kiyim ustuvasi bilan. Bu noto'g'ri, bu tashqi siyosat emas. Hozir O'zbekiston olib Afg'onistonga o'zini elektr quvvatini arzonga sotishi, bu o'zini xalqiga nisbatan xoinlik, kechirasiz mani hissiyot uchun, xoinlikdan boshqa hech nima emas. Sotqinlik va xoinlik, boshqa hech narsa emas. Nima O'zbekiston shu darajada qo'rqadi demak Taliban harakatidan, va yo bo'lmasa Taliban harakati bu O'zbekistondan kuchlimi shu darajada? Ha, yana bitta narsa bo'ldi, tan olish haqida. Agar O'zbekiston butun dunyo tan olgan terroristik tashkiloti, Birlashgan Millatlar tashkilotini qora ro'yxatiga kirgan tashkilotni tan olmoqchi bo'lsa hukumat tepasiga kelganda, bu juda noto'g'ri bo'ladi. Birinchidan, kuch bilan kelgan hukumat tepasiga. Hech qachon kuch bilan hukumat tepasiga kelgan tashkilotni, odamni, kuchni bir guruh siyosatchilarni tan olish mumkin emas. Termizda yashayotgan asli afg'onistonlik jurnalist Habib Quyoshdan shu kunda O'zbekiston bilan Afg'onistonning chegarasidagi vaziyatga doir ba'zi ma'lumotlarni so'rasak, demak, Habib Quyosh Kobulda uzoq yillar davomida ishlagan, u yerdagi vaziyatni yoritgan, o'sha qulatilgan hokimiyat bilan toliblar kurashining guvohi Abdurashid do'stimning yonida sobiq matbuot kotibi bo'lgan. Rahmat, o'shandayki o'zingiz aytdingiz, birodarimizdan suhbat qildilar. Afg'oniston Taliban guruhining qo'liga tushgandan keyin Afg'oniston va O'zbekiston o'rtasidagi chegara ya'ni ochildi bir ikki kundan keyin va yuzlab kishi va oilalar Afg'onistondan O'zbekistonga qarab keldilar. O'sha vizasi bor kishilar. Bu mavzu taqriban 2 oy, ya'ni oddiy bir suratda jarayon topdi. Bordi keldi bor edi. 2 oydan keyin shu muxaddara moddalarini qochoq etayotgan kishilar Amudaryodan o'tayotgan paytda O'zbekiston harbiy kuchlari bilan yuzma-yuz bo'lgandan keyin O'zbekiston hukumati jiddiy bir qaror qo'yib, ya'ni bordi keldini chegara orqali yopdi. Hozirgina faqat Afg'oniston va O'zbekiston o'rtasida tijoratiy aloqalar bor, mashinalar borib keladi. Afg'onistondan masalan kartoshka, mandarin shunga o'xshagan narsalar keladi va O'zbekistondan ham o'sha tojirlar Afg'onistonga kerakli narsalarni olib ketadilar. Ammo umuman olganda bu katta qarorlarga ko'ra Taliban hozir unchalik bir nazm, disiplin yo tizimga ega bo'lgan yo'q, bergan va'dalarga to'xtasa, chunki ular o'z ichida ham archan dunyoda aytadilar, bizlar hammamiz bir qo'lmiz, ular o'z ichida ham 4-5 taqsim bo'lgan, o'z ichida yaxshi emas, masalan Haqqoniy guruhi bor, keyin Mulla Yaqub guruhi bor, shu Mulla birodar. Umuman toliblarning mamlakatning turli hududlari, ayniqsa shu shimoliy qismida boshqaruv qanaqa, bir nazoratni o'rnata olganmi, bir tizimlashgan bir davlat boshqaruviga o'xshagan bir nazorat bormi hozir? Ya'ni xalq umuman bosh ko'tara olmayapti, siz chiqara olmayapti. Ya'ni hamma idoralarga o'z odamlarini o'rnatib, o'sha ishbilarmon mutaxassis kishilarni bir qismi qochib ketgan bo'lsa, bir qismini ham o'zlari chetga qo'yib, o'z odamlarini ketirgan. Darholiki davlat ishlari bir mutaxassis tomonidan ilgari olib ketiladi. Ya'ni hech qachon bir mullo qila olmaydiki iqtisodiy gaplarni ilgari olib ketsa, hech qachon bir mullo qila olmaydiki ya'ni tibbiy xizmatlarni mardumga yetkazib bersa. Mening maqsadim buki, bitta tolib kuchi, bitta askari
ko'chada chiqqandan keyin har bir insonni to'xtatib, ura oladi, kaltaklay oladi, o'ldira oladi, sochini qirqa oladi, nima uchun soqol qo'ymabsan deb o'zi mahkamaga, ya'ni o'zi mahkama qilaman deb mardumni oldida qo'lini bog'lab, oyog'ini bog'lab, hatto otib o'ldira oladi, yaralantiradi. Ayollarga masalan juda ham qiyin qonunlarni o'rnatgan. Hech bir ayol, ya'ni mahrami bo'lmagan ayol qila olmaydi doktorga ketsa. Mahrami bo'lmagan ayol qila olmaydiki 100 kilometrlik yo 150 kilometrlik uzoq bir yo'lga safar qilsa. Ya'ni umuman olganda xalq siz chiqara olmaydi, siz chiqargan kishilar ham hatman topiladi toliblar tomonidan va jazolantiriladi, olib ketiladi, ya'ni taqdiri noma'lum bo'ladi nima bo'lishi. Tushunarli. Demak, qattiq qo'rquv va nazorat ostida xalq ovozini chiqarmasdan uyda o'tiribdi deyapsiz. Va eng katta xavotir o'sha 2021-yilni noyabr-dekabr oylarida xalqaro jamoatchilik ilgari surgan eng katta xavotir bu yilgi qishda Afg'oniston kutayotgan ocharchilik, qiyinchilik, yo'qchilik edi. Hozir ahvol qanaqa shuni qisqagina aytib o'ting, keyin suhbatni yana boshqa yo'nalishda davom ettiramiz. Birlashgan Davlatlar tashkiloti bir qancha ulkalar yordami bilan har hafta, har oy pul kelyapti Afg'onistonga, o'sha pulni oziq-ovqat olib xalqqa tarqatmoqdalar va men olgan ma'lumotlarimga ko'ra O'zbekistonda ham, ya'ni Termiz shahrida ham bir katta bir gudom o'rnatilgan, Birlashgan Millatlar tashkiloti gudom o'rnatgan UNHCR sozmoni tashkiloti. O'rga ham xorijiy mamlakatlardan oziq-ovqat bo'lmagan yordamlar kelib yig'ilib, keyin ikki yuk bo'lib ikki marta Afg'onistonga borgan, Afg'oniston 9 viloyatida, ya'ni shimoliy hududlarda tarqatilgan xalqqa. Ammo umuman olganda bu yordamlar yetarli emas. Mardum och, mardumga non kerak, yog' kerak, guruch kerak, shunga o'xshagan ish kerak haddaqal eng ozi. Ishsizlik oxirin darajasiga kelgan, ayni zamonda ziroatchilik ishlari, dehqonchilik ishlari ham o'tgan 2 yil ichida ko'p yaxshi ish bermadi, yomg'ir ko'p yoqmadi, mardumda zaminlari, ziroatlari hosil bermadi. Bir tomondan pul yo'q, bir tomondan oylik vaqtida berilmayapti. Taliban kelgandan beri faqatgina 2 oylik maosh bergan, oylik bergan. Bu kelganlar mana 6 oy bo'ldi. 6 oydan mana 7-chi oyga o'tadi. Ammo 6 oy ichida bir inson 2 oylik hayot kechirsa, u uy kirosini berishga hatto yetishtira olmaydi. Oziq-ovqat, avlodi, farzandlarini yetkazish juda ham uzoq bo'lsin. Xo'p, qo'lida qurol tutgan va yillar davomida urush maydonida yurgan jangari toliblarga xayrixohlik O'zbekistonda oshib borayotgani kuzatilmoqda. Mana buni hozir tahlilchi ham e'tirof etib o'tdi. Afg'onistonning shimolida ko'plab o'zbek jangarilari yerlashgani yashiringani aytiladi va uzoq vaqtdan beri bu haqda qator g'arb nashrlarida ham ma'lumotlar chop etilgan. Bu o'sha o'tmishdagi Islomiy davlat terroristik tashkilotiga borib qo'shilgan o'zbeklar va Islomiy davlat Suriyada tormor etilgandan so'ng ularning kattagina qismi Afg'oniston shimoliga qochib o'tgani haqidagi ma'lumotlar bor. Bundan tashqari g'arb kuchlari, xususan Amerika kuchlari tomonidan, NATO kuchlari tomonidan Afg'onistonda qo'lga olinib, u yerda qamoqda saqlanayotgan jangarilar masalasi bor edi. Keyin toliblar hokimiyatga kelgandan qisqa muddat o'tib, hatto hokimiyatni olish asnosida bu jangarilarning kattagina qismi ozod etildi. Va tahlilchilarda shunday xavotir paydo bo'ldiki, jangarilar O'zbekiston bilan chegaraga yaqin hududga go'yoki erkin qo'yib yuborildi va mana shu jangarilarning O'zbekistonga istalgan davrdagi bosqini yoki chegarani buzib kirishi orqali Tolibon bilvosita O'zbekiston hukumatiga tahdid qilmoqda degan qarashlar ham paydo bo'lgan edi. Lekin boshqacha aytilsa, bu xavf hanuz bor. Tolibon kelgandan keyin Afg'onistondagi barcha qamoqxonalarida joylashgan o'sha qamoqqa bo'lgan kishilar ozod etildi. Bu mujrimlar bor, ichida DOIŞ bor. Ya'ni xudkushlik hujumlarini yo'lga qo'yotgan kishilar bor, katta-katta o'sha rejalarini uyushtirilayotgan odamlari bor. Bular ya'ni katta bir tahdid, nafaqat Afg'oniston uchun, Afg'onistonni ichi, balki butun dunyoni tahdid qiladi bu. Shu uchun ham dunyo hamjamiyat mamlakatlari, ayniqsa o'sha chegaradosh ulkalar hammasi bir qo'l bo'lib Tolibonni ustiga bosim keltirishlari kerak. Nima deb ularni qo'yibardi va nima uchun hozir ularni ushlab olmayapti? Ya'ni har qaysi hozir ham Afg'oniston shimolida deydilar, shimol sharqiy hududlarida, Afg'oniston sharqiy hududlarida, Jalolobod, Nangarxor, o'rda hozir ham DOIŞni faoliyatlari bor. Bo'ldik, toliblar buni rasmiylarga, matbuotga chiqargan ki, DOIŞ uncha kuchga ega emas, ammo kuchga ega bo'lmagan holatda ham
her bir ayda bir marta, ikki marta, uch marta katta o'sha portlashlarni yo'lga qo'yib yotdilar. Talibonga qarshi, Hazora qavmlariga qarshi masjidlarga nechta portlash bo'ldi. Bularni ham o'zlariga yarasha maqsadlari bor, hadaflari bor va bu havo issiq bo'lganidan keyin mutmainanki Afg'oniston ya'ni o'sha xavfsizligi oldingidek yomon tomonga ketadi, ya'ni yaxshi bo'ladi deb hech kim ham o'ylamaydi Afg'onistonda bundan keyin. Jangarlar hujumlarni kunlar ishi bilan oshirishi mumkin deyapsiz-da? Aynan xuddi shunday. Agar hozir qishga kelgan, qishga umuman toliblar ham sobiq hukumat kuchlari qarshisiga jang qilmaydi, ya'ni urush qilmas edi. Qish chiqgandan keyin, bahor kelgandan keyin havo issiq bo'ladi, havo issiq bo'lgandan keyin ular kecha va kunduz dashtlarga, tepalarga, tog'larga, toshlarga, daryolarga, ya'ni kecha kunduz ya'ni tinchlik bilan yuradilar. Ya'ni urush qiladilar. Endi ekstremizm taqdiri haqida Temurbek, siz nima deya olasiz? Vaqti kelganda agar bu mamlakat shimolida yoki boshqa hududlarda kuchayotgan bu ekstremist guruhlarning taqdiriga qarshi toliblar ham kurasha olmaydi. Bu o'z-o'zidan O'zbekistonga va qo'shni chegaradosh mamlakatlarga juda jiddiy tahdidni yuzaga keltiradi degan xavotirlar bor. Da, есть, конечно, переживание о том, что Albatta, Afg'onistondagi ekstremist radikal islomiy guruhlar bir shaklda O'zbekistonga chegara orqali kirib, Markaziy Osiyoga o'tishi mumkin degan xavotirlar bor. Lekin ularning jismonan chegaradan o'tishini nazarda tutsak, jiddiy xavotirga o'rin yo'q nazarimda. Chunki O'zbekistonning Afg'oniston bilan chegarasi eng mustahkam chegaralardan biri va umuman O'zbek armiyasi mintaqadagi eng kuchli armiya. Lekin boshqa xavotirlar ham bor. Ya'ni radikal fikrlar va umuman ekstremizm g'oyasi sarhadlardan oshib kirishi mumkin. Buni armiya ham nazorat qilmaydi degan. Nazarimda bu xavotirlar ham biroz orttirilgan. To'g'ri, O'zbekiston aholisining asosiy qismi musulmon, ammo bu dunyoviy davlat. Mamlakat aholisi diniy jihatdan andoza ularoq ko'proq rivojlangan arab davlatlari, asosan Turkiyaga qaraydi, ammo aslo Afg'onistonga emas. Совершенно не Афганистан. Toliblar bilan va ularning bunaqa keng ko'lamli shartlarini qabul qilish evaziga borayotgan hamkorlik ostida O'zbekistonning o'sha moliyaviy shu ambitsiyali loyihalarni amalga oshirish istagi turibdimi faqat yoki bu yerda o'sha janubiy sarhadlardagi qo'shnidan qo'rquv ham bormi? Мне кажется, всё-таки здесь, конечно, в первую очередь Узбекистан думает о своей собственной государственной безопасности. Nazarimda birinchidan O'zbekiston o'z davlat xavfsizligini o'ylayapti va shuning uchun Afg'onistonda gumanitar inqiroz kelib chiqishini istamaydi. Ikkinchidan, O'zbekiston tashqi siyosatdagi o'z ambitsiyalarini ilgari surmoqda va Afg'on masalasi doim kun tartibida turish, muhim qarorlarni qabul qiluvchi davlat bo'lishni ko'zlayapti. Boshqa masalalar esa hozir O'zbekiston uchun kun tartibida turgani yo'q. Совершенно не стоят в приоритете для узбекского правительства. Другие вопросы дедис, bu qaysi inson huquqlarimi masalan yoki toliblarning o'sha xavfsizlik bilan bog'liq va'dalarini bajara olmaslik ehtimolimi? Я не думаю, что Узбекистан особенно, например, переживает из-за прав человека в Афганистане. O'zbekiston Afg'onistondagi inson huquqlaridan jiddiy qayg'uryapti deb o'ylamayman. O'zbekistonning o'zi inson huquqlariga to'liq rioya qilayotgan davlat emas. Bundan tashqari O'zbekiston Afg'onistonda noinklyuziv hukumat amalda turganidan ham xavotirda emas. Xuddi shuningdek, Afg'onistondagi milliy ozchiliklar masalasi ham kun tartibida emas. Toshkent xalqaro jamoatchilik oldida inson huquqlari muhim, ayollar huquqlari muhim degan bayonotlarni beradi, ammo Toshkentning kun tartibida Afg'onistondagi bu muammolar turgani yo'q nazarimda. Lekin bu O'zbekistonning tashqi siyosatida tashqi siyosatiga va g'arb mamlakatlar bilan so'zlashuvlari va jahon hamjamiyati oldidagi nufuzga qanday ta'sir qilishi mumkin? O'zbekiston даже если на самом деле будет Albatta bu O'zbekistonning xalqaro jamoatchilik ko'z o'ngidagi obro'siga ancha jiddiy ta'sir qilishi mumkin. Lekin bilasizmi, agar O'zbekiston Afg'onistondagi inson huquqlariga rioya etilishini istasa va bu maqsadda bu davlatning ichki ishlariga aralashsa ham aynan hozir bunga erisha oladi deb
o'ylamayman. Внутренние дела, которые происходят в Афганистане, Узбекистан мало чего добьется. Lekin tabiki bu iki davlat nafaqat O'zbekiston, balki umuman Afg'onistonga tutash boshqa qo'shni mamlakatlar bilan o'zaro hamkorlik aloqalarining istiqboli bu o'sha Kobulda o'tirgan toliblarning hokimiyati qanchalik uzoq davom eta olishi va albatta o'sha qo'shnilarga berayotgan va'dalarini bajara olish salohiyati bilan bog'liq. Demak, Habib, sizga masalan oxirgi savolim mana hozirgina Temurbek aytdi, ya'ni O'zbekiston vaziyatdan kelib chiqib, qo'shni davlat bilan aloqalarni ushlab turishga harakat qilyapti va bunda ikkita maqsad bor. Ham moliyaviy loyihalarni davom ettirish va ham siz xavfsizligini saqlashga urinish deyapti. Sizningcha bunday shartlar asosida shunday yo'l bilan toliblar bilan hamkorlikni davom ettirish qanday oqibatlarni olib kelishi mumkin O'zbekistonga? O'zbekiston va Afg'oniston ya'ni har qanday bir holatda majburki bir-biri bilan aloqasi bo'lishi kerak. Hozir eng katta qiyinchilik Talibonni o'sha tizim qurmagani bo'lib to'xtabdi va dunyo hamjamiyat mamlakatlari ayniqsa o'sha Afg'oniston chegaradosh hamsoya mamlakatlarini talablariga yaxshi javob ololmagan, javob bera olmagan toliblar. Chunki hech kim ishonmayapti toliblarning so'ziga. So'zga bir gapni aytadi, bizlar sizlarni xavfsizligingizni ta'minlaymiz, sizlarga hech qanday bir xavfsizlik taharruq qilmaymiz. Va bu biz sizlar bizni ichki ishlarimizga aralashmanglar, ammo dunyo hamjamiyat mamlakatlari buni xohlamaydi. Taliban o'z xohlagan hukumatini o'rnatib, xalqni ozor berib, ocharchilikka saqlab, ayol xotin-qizlarga haq bermasdan so'ra ularga yordam yetib yuborsa. Bir rashkamadatar tashkiloti qora ro'yxatdan Talibanni olib chiqib tashlamaguncha terroristik ro'yxatda hech qaysi mamlakat bu dunyoda Talibanni tan olmaydi. O'zbekiston to'ydan oldin nog'ora chalib birinchi tan oladigan bo'lsa sharmanda bo'ladi. To'g'ri. Terroristik tashkilot tan olgan deb bo'ladi. Nimaga O'zbekiston birinchi tan olishi kerak? Ikkinchidan, O'zbekiston o'z chegara xizmati bor, armiyasi bor. Ta'minlasin chegarasini, xavfsizligini. Ichki xavfsizlikni, chegara xavfsizligini bo'ldi, boshqa hech nima qila olmaydi. Real vaziyat shu. Qolganini o'z esdan chiqarsin. Bu hech nima qila olmaydi. O'zbekiston 100% Afg'oniston muammosini hozir yecha olmaydi. Ularga imkoniyati yo'q. Moliyaviy jihatdan O'zbekistonning imkoniyatlari juda cheklangan. Lekin agar Tolib kuch bilan O'zbekistonga tahdid soladigan bo'lsa, kuch bilan javob berish kerak. Agar Taliban tinch yashamasa, biz chegarani nazorat qilib turishimiz kerak bizga. Ichki mutasabbilarni kamaytirish kerak Tolib parastlarni. Oxirgi paytlarda Tolibni 5-chi kolonnasi ko'payib ketgan O'zbekistonda. Bu uchun xavfsizlik xizmati ishlash kerak. Ishlamayapti. U yerdagi o'zbeklar u yerdagi o'zbeklar ko'chaman desa, bu necha marta aytdim, Afg'oniston tark etaman desa, dunyo hamjamiyati, har mamlakatlar bilan birga hamkorlikda O'zbekiston yordam berish kerak. O'zbekiston orqali chiqib ketaman desa, bu necha marta men aytgan edim. Hozir ham Afg'oniston qochqinlari bilan mashg'ullanyapman. O'shalarga yordam berish kerak chiqib ketishga. U yerdagi o'zbek muhitini saqlab qolish uchun hozirgi hukumatda O'zbekistonda to'g'risini aytish kerak, na iroda bor, na boshqa kuch bor. Qilolmaydi. Afsuski, juda og'ir ahvol. Real vaziyat mana shu. Biz real politik deb mana mashina yetadi. Qanaqadir shartlarga bo'ysunish, iqtisodiy shartlarga mutlaq kerak emas. Bularning iqtisodiy shartlari O'zbekistonni shantaj qilib, O'zbekistonning hisobidan yashash bo'lyapti. Bizning kechirasmani bunga imkoniyatimiz yo'q. Biz haqqimiz bor bu haqida norozilik bildirishga va shu hujjatlar haqida menimcha murojaat qilish kerak. Ochiq menda shunaqa g'oya bor. Murojaat qilib O'zbekiston davlatidan va O'zbekiston hukumatidan izohni talab qilishimiz kerak bizga. Bu hujjatlar qanaqa o'zi haqiqiy hujjatlarmi? Nimaga olib keladi? O'zbekiston hukumati nima haqqi bor? O'zini xalqi hisobidan, o'zini soliq to'lovchi xalqi hisobidan, fuqarolar hisobidan boshqa terroristik tashkilotni ta'minlashga. Bu masalada biz hali yana ko'p gaplashamiz, chunki baribir voqelik aniq. Afg'on O'zbekistonning janubiy sarhaddagi davlatda qo'liga qurol tutgan Taliban hokimiyatini egallab turibdi. Har qanday so'zlashuvning istiqboli bu hokimiyatning qanchalik uzoq davom etishi, jahon hamjamiyatiga bergan va'dalarini qanchalik bajarishiga bog'liq bo'ladi. Biz esa vaziyatni kuzatishda davom etamiz. Xayr, omon bo'ling.